Her bir xonadonda yaxshi qo'y, yaxshi sifatli, toza qonli qo'y ishqibozlari juda ham ko'p bo'lsa kerak. Buning uchun qayerga, kimga murojaat qilaman toza qonli qo'ylarni olish uchun deb o'ylanib o'tirgan aka-ukalarimiz uchun mana shu video siz uchun bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek Uz kanali ashabiy muxlislari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deymiz. Do'stlar, bugungi video roligimiz ko'pchilikning talablariga binoan toza qonli, nasilli qo'zi qo'chqori va qo'zi sog'liqlarimizni yangi sonidan yetib keldi azizlar. Mana shu video davomida ko'rib turganingizdek, qo'zi sog'lig'i va albatta Zolotoy liniyasidan keltirilgan nomeradagi 2 tish qo'chqorimiz haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman azizlar. Agar siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz ketib bor ekan, mana shunday chiroyli va ma'lumotli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasa bizdan uzoqlashmang, biz videoligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexil oldiga to'xli sog'liqlardan, ya'ni birinchi tug'ma sog'liqlarni nomer adinidan bo'lsa olib boqar deydiganlar uchun 12 bosh sog'liqlarimiz yetib keldi azizlar. Xudo xolasa bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, biz bilan bog'lanib, mana shu sog'liqlarimizni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Va albatta Zolotoy liniyasidan keltirilgan 2 tish qo'chqorimiz ham shu yerda azizlar, ya'ni O'zbekistonga yetib keldi. Qo'chqorimizga bitta baho berib qo'yasizlar, albatta havas qilganlar uchun bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, mana qaranglar. Janavorda qo'chqormisan, qo'chqor, qo'ying bormi desa bor deydigan. Haqiqiy nomeradagi qo'chqorlarni sizlarga ko'rsatishdan to'xtamaymiz. Xudo xolasa mana shu qo'chqorimizni mana shu sog'liqlarimizga qo'shib, yaxshi bola olaman, nasl qilaman, ko'paytiraman deganlarga mana Zolotoy liniyasidan qo'chqorimizni ham olib keldi azizlar. Qo'yimizni yoshi 2 tish, ya'ni xudo xolasa bundan buyog'iga qo'yga qo'shaman deysizmi, nasl olaman deysizmi, ishqibozchilikka boqaman deysizmi? Barcha-barchasiga ma'qul keladigan darajadagi qo'chqorimiz va figurani qaranglar. Bitta tishini ochib ko'rsatib qo'yaylik aka. Mana hurmatli obunachilar, 2 tish. Va xolasa qo'chqorni bebaho. Sizlarga ta'riflaganim bilan til ojiz, ya'ni o'zlaring ko'rib baho berishlaring mumkin. Va albatta sog'liqlarimiz ham qo'zi birinchi tug'ma, xudo xolasa bundan buyog'iga qo'chqorni qo'shib bolani olib, naslni olib ko'paytiraman deganlarga mana juda ham chiroyli holatdagi qo'ylar, mana oqidan deysizmi, olasidan deysizmi, jonavor chiroyliligini qarang, bu oqdi. Qo'zi sog'lig'imiz. Mana bular mana hammasi qo'zi sog'liqlar. Toza qonli hisori sog'liqlar, xudo xolasa arashan parodalardan. Jonavorlar. Qiziqqanlar bormi? Ekraningizdagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilib, o'z qo'yingizning egasi bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Agarda bu sog'liqlarni hammasini bir joyga 12 tani bir joyda olaman desalaring, 2,600,000 so'mdan baho qo'yyapmiz. Qiziqqanlar bog'lanaverasizlar, agarda qo'chqorimizga ishqibozlar bo'lsa, qo'chqorni telefon qilaverasizlar, xudo xolasa kelishtirib beramiz, narxini chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Dastavkalarimiz O'zbekiston bo'yicha bor, 12 bosh sog'liq ishqibozlariga mana 2,600,000 so'mdan bunaqasi hali bo'lmagan. Bu faqatgina Aslbek Uz kanalida nomeradin gigant sog'liqlar chiqarishdan biz to'xtamaymiz azizlar. Faqatgina sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni paddeshka qilib, likeni gummillatib, padlisa qilib yurgan aka-ukalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Barchangizni xonadoningizda mana shunday qo'ylardan eng kamida 500 ta, 1000 ta, 1000 tadan boqishli nasib qilsin deb qolamiz azizlar. Shoshilamiz, ekraningizdagi raqamlar 24 soat davomida bog'lanishga tayyor. Agarda siz bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlari orqali ham biz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarimizni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar azizlar. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanali admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda görüşkünce omon bo'ling deb qolamiz. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling azizlar. Janavor qo'chqorni qaranglar, hurmatli obunachilar. Haqiqiy nasl bo'lib qo'chqorimiz.
Soğulular ham Xudo xolasa puliga arziydigan nasilli qo'ylardan. Kelaverasizlar, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'la oldilar. 12 boş sonu.